Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Megavan kompaniyasini kuzatib boruvchi obunachilari. Bugun bizdan Surxondaryo viloyatidan, Denov shahridan ikki xaridorimiz kelib, bizdan tigach favlarni xarid qildilar. Tigachlarni mijozlarimizga topshiramiz. Kalitlar aka, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Mana shu ikkala tigachimiz ham Surxondaryo viloyati Denov shahriga qarab yo'l olmoqda. Agar sizga ham xuddi shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, albatta bizga qo'ng'iroq qilib, ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling va salomat bo'ling, do'stlar.